Obunachilar, navbatdagi заказ pressimiz tayyor bo'ldi. 587 2025 yil 23 aprel kuni bu pressimizni topshiryapmiz. Bu размер ga keladigan bo'lsak, 1,60 ga 2,60 bo'ldi. Konteyner listdan bo'ldi. Listlari yon listlari, mana, baquvvat romlari, to'rt tarafi ham швеллер bo'ldi. Mana, yaxshi spotlar bilan qo'yib berdik. Xorazm viloyati, Shovot tumanidan berdik. Press ma'qul bo'ldimi, брат? Ha, ko'ngingizdagi bo'lib chiqdimi? Yaxshi kunlarga ishlating. Mana shunday presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda presslarimiz bor. Tagi 3,5 santimetrlik qalin poldan bo'ldi mana. 3,5 santimetrlik qalin poldan qilib berdik. Bu pressimiz oldam ochiladigan bo'ldi. Narxi 11,5 million bo'ldi. Ha, traktor press resorlaridan qo'yib berdik. 1 to'rt 76lik российский стремёнка lar bilan, 24 ning Lacetti yangi ballonlar bilan qo'yib berdik. Bu yerda yana kuzov nomeri, bu yerda бирка si, yana KAMAZ sharoitlari bilan qo'yib berdik. Nexiyasi установка qilib berdik. Moli kallasi chiqadigan, tumshuq chiqadigan naram bor, yana oldi ochiladigan. Kim shunday pressda kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilasiz. Mana bu ham Xorazm viloyati, Gullang tumanidan berdi, ikki мост li yarim kiray. Buni ham hozir kelib olib ketadilar. Bu yerda tayyor presslarimiz ham bor. Ikki мост li, bir мост li. Kim shunday presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasiz. Mana shu telefon nomerlarga murojaat qilaverasiz. Ikki мост li yarim kiraylik ham aytib o'tar. Yarim kilometr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib qo'llab-quvvatlab turinglar.